Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum, guruh ahli. Mana Surxondaryo viloyati Uzun tumanida bugun juma bozoridamiz. Juma bozorida qo'y narxlari dehqon akamizdan 32 bosh qo'zi qo'chqori bor ekan. Video qilib qiziqib. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Mana bugun qo'zlarimiz juda narxlari qulay bo'lib qoldi. Hisor qo'ylar. Beshdan доставка si O'zbekiston bo'ylab bor. Hep barakatdan вообще zo'r narx qo'yyapti akamiz. 45 dan Inshaalloh. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib berasiz. O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Buni, xudo xohlasa, ichida ko'p urug'chilik, ha, to'g'rimi, nasib qilsa, xudo xohlasa. Soriq qo'ylar hammasi. Mana, kashtan qo'zi qo'chqorlar ekanda, yoshi necha oylik? Bu 4 oylik, 5 oylik. Bir oy atrofida tug'ilgan qo'ylar. Плюс-минус. Ha, hammasi.